Bilasizmi, hozir berayotgan ma'lumotlarimiz ko'pchilikka foydali bo'ladi, chunki sizni qarashlaringizni o'zgartirishiga ishonchim komil. Insonlar orasida ham Parij sindromi degan bir kasallik uchrab turadi. Bu kasallik qanaqa? Kimdir eshitgan, kimdir yoki yo'q. Butun hayotini Fransiyada psixiatr bo'lib o'tkazgan yapon olimi Hiroki degan inson sayyohlar orasida shunaqangi bir kasalliklarga duch keladi. Ya'ni qanaqa kasalliklar? Psixoz bo'lganligini kuzatadi. Psixoz degani insonlarda idrok buzilishi bo'ladi, ya'ni gallyutsinatsiyalar bo'ladi. Gallyutsinatsiyalarni manimcha hamma bilsa kerak, chunki yosh vaqtingizda, yosh bo'lgan vaqtingizda sizni issig'ingiz chiqadi va to'shakda yotgan holatingizda, aynan mana o'zimda shunaqa bo'lardi, televizor uzoqlashib ketardi. Xuddi 10 metrga, 20 metrga uzoqlashib, kichrayib ketardi. Bu gallyutsinatsiya deyiladi. Yoki siz ko'rishingiz mumkin, qanaqadir sochiq turibdi, sochiqni soyasida qanaqadir maxluqni ko'rishingiz mumkin. Bu gallyutsinatsiya va idrok buzilishi deyiladi. Va u bilan shu bilan birgalikda ularda asabiylik, tajanglik, o'sha psixoz holatlarini kuzatgan. Va aynan Hiroki bunga qiziqgan. Nima uchun insonlarda bunaqa psixoz holatlari bo'ldi? Nima uchun ular asabiylashdi? Nima uchun ular o'sha sayyohlarda bu holat juda ham ko'p uchradi? Va u Parij ko'chalarini aylanib turib, o'sha Fransiya ko'chalarini aylanib turib va bunga o'zi guvoh bo'ldi ko'plab sayyohlar bilan suhbatlashish jarayonida. Sayyohlar bilan suhbatlashgan vaqtida dastlab u birinchi aeroportdan kelgan sayyohlar bilan suhbatlashadi. Ya'ni siz Fransiyaga nima uchun keldiz? Barcha sayyohlar aytadi: "Fransiya bu muhabbat shahri, Fransiya bu sevishganlar shahri. Aynan bu shaharni ko'rish uchun, Parijni ko'rish uchun biz keldik. Undagi go'zallikni his qilish uchun." Va ma'lum bir vaqt o'tganidan keyin bu sayyohlarda aynan psixoz holatlarini kuzatganidan so'ng ular bilan suhbatlashadi. Xo'p, Parij haqida sizning tasavvuringiz qanaqa? Fransiya haqida tasavvuringiz qanaqa? Shunda ular jahl bilan agressiv holatda javob qaytarishadi. Bilasizmi, biz Fransiyadan, Parijdan butunlay boshqa narsani kutgandik. Ya'ni ko'chalardagi kir holatlarini, ya'ni ifloslarni, qashshoqli odamlarni, bizni aldashlarini ko'rib turib biz bundan jahlimiz chiqdi. Va ko'plab so'rovlar natijasida, ko'plab savol-javoblar natijasida Hiroki shu narsani aniqlaydiki, insonlarda psixoz holatlarini, sayyohlarda psixoz holatlarini bo'lishining eng asosiy sababi ular asabiy bo'lishlarining sababi, ular o'sha gallyutsinatsiya bo'lishlarining sababi, ularda idroklari buzilishining sababi, ularda fikrlari yomon narsalarni o'ylashlariga asosiy sabablar ularni kutuvlari bo'lmaganligi. Buni nima uchun aytdim? Parij sindromi hozir 10 ta odamdan ehtimol 3tasida, 4tasida bo'lishi mumkin. Ehtimol Parij sindromiga siz ham uchragan bo'lishingiz mumkin. Insonlardagi, sizdagi asabiylik holatlari, gallyutsinatsiya holatlari, psixoz holatiga tushishingizning sababi nimada? Kutuvlaringizda. Siz ham kimdandir nimadir kutasiz. Farzandingizdan kutasiz, davlatdan kutasiz, ota-onangizdan kutasiz, yaqinlaringizdan kutasiz, turmush o'rtog'ingizdan kutasiz. Bu hammasi kutuvlar. Siz kutasiz rahbaringizdan, rahbaringiz yaxshi munosabatda bo'lishini. Siz kutasiz 1 yildan keyin ishingiz yaxshi bo'lishini kutasiz. Siz kutasiz turmush o'rtog'ingiz sizga mehr berishini, e'tibor berishini, sizga qo'llab-quvvatlashini kutasiz. Bu barcha kutuvlar sizda aynan yuqorida sanab o'tgan psixologik holatingizda o'zgarishlar bo'lishiga olib keladi. Aynan shu o'zgarishlar bo'lmasligi uchun nima qilishimiz kerak endi, Firdavs? Nima, unda biz kutmasligimiz kerakmi? Yo'q, siz kuting. Ammo kutuvlaringizni siz tushuntira oling. Kutuvlaringizni to'g'ri korreksiya qila oling. Masalan, bo'lishi mumkin, siz ota-onangizdan nimadir kutasiz va kutuvlaringiz bo'lmayotgan vaqtida bu sizga azob berayotgan bo'lsa agar, ikkita yo'l qilishingiz mumkin. Dilingizdagi, tilingizdagi gaplarni borib aytishingiz va tushuntirishingiz mumkin. Dada, aya, sizlarni menga qilgan munosabatingiz menga juda ham og'ir botyapti. Yoki rahbaringizni oldiga kirasida sizni qiladigan munosabatingiz mani ishimda ish koeffitsiyentim tushib ketishiga sabab bo'lyapti. Bu birinchi usul. Ikkinchi usulda shunchaki siz kutuvlarni qo'yib yuborishingiz kerak. Kutuvlaringiz bo'lmayaptimi, qo'yib yuborishingiz kerak bo'ladi. Siz yana shunaqa savol berasiz: "Firdavs, men kutuvlarni qo'yib yubora olmayman. Chunki bu kutuvlar menga azob beribdi." Agar xuddi kutuvlaringiz bo'lmayotgan bo'lsa, bu bo'lmayotgan kutuvlar sizga azob berayotgan bo'lsa, unda siz ishingizni o'zgartirishingiz. Unda siz qat'iy qarorlar qabul qilishingiz kerak bo'ladi.
Va hozir ma'lumot bermoqchi bo'lgan ma'lumotim shundan iborat ediki, asosiy bundan xulosa chiqarishimiz kerak. Biz kutuvlarimizga e'tiborli bo'lishimiz kerak. Biz kimdandir juda ham ko'p narsa, katta narsa kutib, undan bog'lanib qolishligimiz kerak emas, chunki bu bizni psixologik holatimizga juda ham yomon ta'sir qiladi va sizda ham bu Parij sindromi bo'lishiga sababchi bo'lasiz. Sizdan videomiz manfaatli bo'lgan bo'lsa, ikkita narsa so'rab qolaman. Birinchisi, o'z fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Bu birinchisi. Ikkinchisi, bu videoni ko'rishi kerak bo'lgan Parij sindromiga uchrashini istamayotgan tanishingizga yuboring, yaqiningizga yuboring. Chunki ularda ham kutuvlari bor. Sizdan kutuvlari bo'lishi mumkin, kimdandir kutuvlari bo'lishi mumkin va bu ularni holatlariga yomon ta'sir qilishi mumkin. Sog' va salomat bo'ling.